elektrolitik dissotsialanish oltmish oltinchi test o'zbekcha to'plamda 62 ikkinchi test ruscha to'plamda bir asosli kuchsiz kislotada yigirma besh gradusda dissotsialanish konstantasi bir un usti minus besh bo'lsa nol bir malyarli eritma tarkibidagi demak vodorod va osh qiymatlarini aniqlang konsentratsiyalar demoqchi bo'lsa kerakn bir asosli kuchsiz kislotani yozib olamiz ash x dissotsiyalanganda ash plyus ks minusga dissotsialanadi endi kuchsiz kislota bo'lganligi uchun juda ham kam dissotsiyalanadi aytaylik qanchadir x moyli dissotsiyalansa vodoroddan x va kislota qoldig'idan ham x chiqadi dissotsialanish konstantasi qanday topiladi endi kd d disotsiyalanish konstantasi hosil bo'lgan ionlarning konsentratsiyalari ko'paytmasi bo'lingan dastlabki kuchsiz kislotani konsentratsiyasi va undan qanchadir dissotsiyalanganini ayirish kerak bo'ladi agar kuchsiz bo'lsa kislota juda judayam kam dissosiyalanadigan bo'lsa mana bu x nol birni deyarli katta songa qiymatga o'zgartirmaydi buni ayirsangiz ham nol birga judayam yaqin bo'lgan son chiqadi o'sha uchun kuchsiz kislotalar uchun buni ayirmasa ham bo'ladi demak dissosiyalanish konstantasi uni usti minus beshga teng ekan bu yerda x kvadrat teng unig usti minus olti degan tenglama kelib chiqadi bundan kelib chiqadi x teng uni usti minus uch degan ya'ni mana bu yerda uni usti minus uch bu ham ouni usti minus uch bu ham o'n usti teng Xo'p. eritma tarkibidagi vodorod va OH qiymatlarini aniqlang endi vodorod 10^-3 bo'ladi OH endi ikkalasini ko'paytmasi 10^-14 bo'lishi kerak agar OH qanaqadir noma'lum bo'ladigan bo'lsa boya xsni ishlatdik keling endi igik deymiz oshni ho'p uni usti minus o'n to'rt bo'lishi kerak shundan kelib chiqadiki bu uni usti minus o'n birga teng bo'lishi kerakligi endi ikkalasini nisbati so'ralyapti manimcha bu yerda o'rtada mana nisbat bor vodorod konsentratsiyasini bo'lishim kerak oshga ya'ni uni 3 minus uch bo'lingan uni usti minus o'n bir uni minus uch 10 usti minus o'n bir endi asoslari bir xil darajalari boshqacha bo'lgan sonlar bir biriga bo'linganda darajalar bir biridan ayriladi ya'ni 10 darajasi minus uchminus o'n bir bo'lishi kerak mana bu ikkita minu bo'ladi minus uch plus o'n bir ayiriladi ikkalasi kattasini ishorasi qo'yiladi ya'ni plus o'n birni ishorasi qo'yiladi bu yerda teng chiqadi o'n darajasi minus o'n darajasi plus sakkiz demak d variant bo'lishi kerak bu yerda ruscha variantida bir yuz sakkiz emas shu o'n darajasi sakkiz o'n darajasi besh o'n darajasi yetti o'n darajasi olti bo'lishi kerak edi mana bu variantlar o'n darajasi besh bo'lishi kerak e d variantni olamiz o'n darajasi sakkiz ozgina xato ketgan bir yuz sakkiz emas o'n darajasi sakkiz bo'lishi kerak ana shu